Islom bobo kampir qidiryapsizmi? Kampirni boshimga o'ramanmi? Menga yoshidan zo'ridan kerak. Nimaga bu qizingizni arzonga berib yuryapsiz? Aybi bormi? Endi to'g'risini aytsam, ko'pi bilan yurib qo'ydi-da. Bizga to'g'ri kelarmikan? Hammaga to'g'ri kelgan, sizga ham to'g'ri keladi. Yoshi ham o'tib qolibdi, qimmat aytib. Yili eski bo'lsa ham, zato u qirilmagan, ezilmagan, siqilmagan. Xullas, hali plomba. Garantisi bilan berasizmi? Garantisi bor. 1 oy ichida qaynonasi bilan kelisha olmasa ekan, qaytarib olib kelaverasiz, singlisiga almashtirib beramiz. Muddatli to'lovga ham berasizmi? Albatta beramiz. Hozir olasiz, to'lovini keyin bo'lib to'laverasiz. Hamma joyi radnoymi opa? Hech qayeri ishirilmaganmi? Bitta labini bateks qilganini aytmasa, qolgan hamma joyi radnoy. Bir tomchi kraskasi yo'q, tekshirib olaverasiz. Kechirasiz. Ikkinchi qo'l bo'lsa ham arzon variantlar ham bo'ladimi bu bozorda? Ha, albatta. Mana shu tarafga borsangiz-ku, beva ayollar qatori bor. Rahmat sizga. Qizingiz nimaga ajrashgan o'zi? Qo'ling singir iplof eri ichib kelib juda ko'p urardi. Bechora qizimni ko'karmagan joyi qolmasdi. Yo'g'e udar yeganmi? Strashli bo'lmaganmikan? Yo'g'e arzimagan petnolar bo'lgan desa, lekin ichiga o'tmagan. Bechora qizim eri o'lgandan keyin 5 yil ko'chaga chiqa olmadi. 5 yil uyda o'tirdimi? Yo'g'e uyda emas, ham qamoqda o'tiruvdi. Bir hafta oldin chiqardik uka. Zato hozir programmasini obnovleniya qilganmiz. Endi umuman eriga gap qaytarmaydi, qaynonasini hurmat qilish funksiyalarini ham qo'shganmiz. Barakami? Baraka. Mart yig'it ekansiz. Sizga bonusiga 2 ta bolasini ham qo'shib beramiz.